طالع في الجاية. يوديهم صور طبعا لبار و خردون كده أرسل نخلة ده يوم نقا قيان چهلي دو كلام زكيب ده رأي لارب لهم 5-6 yosh kechami to'g'ri keladi bular. Masalan, razmerlari mana bunaqa. Tuvakalarimizdan ham kelgan. Shortkchali. Qizaloqlarimiz uchun shortki bo'lganda bunaqa keldi, turmaydi. Tizadan tushib normal turadi. Razmerlari bu ham 5-6 yosh kecham. 69 ming ekan narxi. Bunaqa maychkali. Tuvakalarimiz ham bor, bolajonlarimiz uchun. Mamunga yoshi gap bo'lishi mumkin masortali. Bizdan narxini aytib o'tmasdi 65.